Hammalarga salom, sizlar bilan yana Armor kanali. Bugun sizlar bilan Warzone quramiz. Mana birinchi bunaqa dastak qo'yamiz. Keyin mana bunaqa Wardenni o'zidan tushadigan bloklardan, keyin orqasiga ham qo'yamiz. Yana 3 ta bu tarafga ham albatta. Endi bu yerga qo'yamiz. Endi ikkinchi tarafiga ham qo'yish kerak. Ana endi kallalarni qo'yish kerak. Qo'yib bo'ldim. Creeperniki. Keyin 1, 2, 3. Yo'q, o'xshadi. Like bosinglar, obuna bo'linglar.